yutup umri cihan ahli de bir yar istedim lekin ul kamrak topildi gerçi biz yar istedim kimge kim canım fida aylab sog'indim dambadam ermas erdi yorlikda chun vafodor istadim bilmadim olam elida yo'qdir mutlaq vafo vahki umri ulcha yo'qdir sog'inib yor istadim ulki topilmas bashar jinsida vah g'aflat ko'ring kim pari haylida men devonayi zor istadim sir ishqimni ko'ngil ko'z birla fosh etmak ne tong qalbu tardomanni men chun sohib asror istadim shayx birla xona qoqdin chun yorug'lik topmadim dahri piri xizmatiga kuyi hammor istadim ey navoiy chun rafiqi topmadim bu g'ussadin o'zni bekaslik balosiga giriftor